Xudo sizlarni uylarga baraka beradi, boylik keltiradi debdilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam kambag'al odamlarni ko'rib aytgan ekanlar: "Ey odamlar, ey sahobalar, payshanba kuni kechqurun asr namozini o'qib tirnog'inglarni olinglar" deb. Xudo sizlarni uylarga baraka beradi, boylik keltiradi deb. Ichida kasallar o'tirgan ekan, kasallarga qarab, sizlar juma kuni tirnoq olinglar, Alloh sizlardan kasalliginglarni chiqarib yuboradi-da, o'rniga shifo kirgizib qo'yadi deb odamlarni yaxshilikka buyursalar, o'tirgan odamlarning ichida bitta peshanasi tirishgan Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning gaplarini noto'g'ri talqin qiladigan shaxs chorshanba kuni tirnoq olsa nima bo'pti deb turib Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning gaplariga qarshi chiqib, chorshanba olsa nima bo'ladi desa, qarab turib g'azablari kelgandan pes bo'lasan degan, oq bo'lasan degan deb. O'tib o'tmasdan deydilar, chorshanba kuni tirnoqni qasddan olayotganligi uchun deydilar, Alloh unga shu kasallikni yuziga solib qo'ydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning mana bu gaplari bilan tirnoq olishlik makruh